91 qism. Hasadning sabablari, oqibatlari, davosi. Hasadning sabablari. Bandaning Allohdan uzoqligi. Zero Allohga yaqin inson qalbi hasaddan xoli bo'ladi. Taqvoning kamligi. Taqvodor odam Alloh xohlagan bandasiga turfa ne'matlar berishiga ishonadi. Birovlarga hasad qilmaydi. Taqdiriga rozi bo'ladi. O'zini haddan ziyod sevish. O'zgalarga yaxshilikni ravo ko'rmaslik. Bunday odam birovning yutug'idan siqiladi. Dunyo ko'ziga tor ko'rinadi. Nafsning tubanligi. Allohning ne'matini odamlardan qizg'anish. Birovlarda yaxshi sifatlarni ko'rib, o'zida yo'qligiga achchiqlanish. O'zgalardan ortda qolishni xushlamaslik. Kibr, maqtanchoqlik. Mutakabbir kimsa hech bir sohada boshqalardan qolib ketishni istamaydi. Shuning uchun yutuqqa erishganini ko'rolmaydi. Hasadning oqibati. Alloh hasadgo'ylarni yomon ko'radi. Hasad tufayli ezgu amallar savobi yo'q bo'ladi. Bitta qalbda iymon bilan hasad jamlanmaydi. Iymon bor qalbda hasad, hasad bor qalbda komil iymon bo'lmaydi. Hasadchining asabi buziladi, g'azabi qo'ziydi, sog'ligi yomonlashadi. Ichi hasadga to'la kimsa borib-borib odamlar nafratiga uchraydi. Hasadning davosi. Allohga duo qilib, qalbini hasaddan poklashni so'rash. Hasad mohiyatini anglab yetish. Birovga berilgan ne'matga yomon ko'z bilan qaramaslik. Uning o'rniga inson o'ziga berilgan ne'matlar haqida fikr yuritib, Allohga shukr qilsa, qalbi xotirjam bo'ladi. Hasadni davolash uchun uning aksi qilinadi. Ya'ni odamlarga xayr-saxovat qilgan banda qalbi yumshaydi. Alloh unga ko'p ajr savob beradi. O'z aybini to'g'rilashga harakat qilish. O'zgalar nuqson kamchiliklaridan ko'z yumish. Mol dunyoda, mansab martabada o'zidan pastdagilarga qarab ibrat olish. Boriga shukr qilish. Dunyo matohlari o'tkinchi, hasad qilishga arzimasligini anglab yetish. Kimdadir biron ne'matni ko'rsa, o'ziga ham shunday ne'mat berishini Allohdan so'rash. Mo'min kishi birodariga ato etilgan ne'matga xayr baraka tilaydi. Shu bilan o'zi ham hasaddan saqlanadi. Birodari mol dunyosi ziyoda bo'ladi. Yomon ko'zdan saqlanadi. Ziyoviddin Rahimning Qur'on qalblar shifosi kitobidan.